Assalomu alaykum, avtoshaharliklar, labushqvozlar va o'rtoqlar. Eng qizig'i dehqonlardan ovoringlar yil ham yangi, probegi ham oz, tayyor ekan mana listlar qoplangan olasizlar, maza qilib minorasizlar, xudo xolosa. Eng qizig'i bor o'rtoqlar. Qishki sezonga ham tayyor. Sababini hozir aytib ketaman. Boshlaymiz. Labo sotiladi mana. O'zimizniki deyaptilar dehqonlardan ekan. Yili 2023-yil o'rtoqlar. Top toza kraskasi aka deyaptilar. Yurgani 52 ming, pashta 52 ming yurib qo'ydi aka deb aytayaptilar. Mana qishga degani propanda ekan bu o'rtoqlar. Propanda tayyor mana. Nima deydi? Qishda ham propanlarni quyib ketaverasizlar, xudo xolosa. Andijon viloyati Bo'z tumani turibdi, Davlatobod MFYda deb ma'lumot berganlar. Endi qolgan ma'lumotlarini o'zingizlar telefon qilmasa borib ko'rib olaverasizlar. Endi mana shu ma'lumotni yangi laboda o'rtoqlar, endi hech qanaqa kamchiligi ham bo'lmaydi. Xudo xolosa motorlari ham yo'q, yaxshi. 52 ming yurgan ekan xolos. Narxiga 7,5 ming kelishtirib beraman. Telefon qilinglar o'rtoqlar, tushib beriladi. Albatta 7,5 ming deyilgan 7,5 mingga sotilmaydi. Endi ko'pchilik yozishadiki, bu pulga qimmat nima kami bor akalar, ukalar. Borib, qo'lni berib, kelishib olsanglar, ancha tushib beriladi inshaalloh o'rtoqlar. Video past telefon raqamlar, shu nomer aloqaga chiqinglar, xudo xolosa sotamiz deb aytayaptilar o'rtoqlar, ovolinglar. Agar sizlarda ham sotiladigan mashina texnikalar bo'lsa, tepada raqam murojaat qilasizlar, ancha odam sotdi. Ishini bitiryapti. Bozorga borib o'tirmaysizda, uyingizda mazaq sotganga nima etsa. Xudo xolosa mana shu akamiz ham mana inshaalloh sotib boradilar. Mana sizlar ham yurtdan beringlar, xudo xolosa chiroyli qilib chiqarib beramiz. O'rtoqlar ichingizlarda yoki tanishlardan shu yuk mashina labo bir dehqonlardan bo'lsa, bir propani bordan bo'lsa, tayyordan bo'lsa, ko'p yurmagan deganlarga mana tozasi 23-yil tayyor turibdi. Endi faqat prosta kelishib olsanglar bo'ldi. Olinglar, ko'rishguncha.